Yangi avtomobil xarid qilmoqchimisiz, lekin umumiy summani bittada to'lash qiyinlik qiladimi? Ijara lizing bu muammoni oson hal qiladi. Bu videoni oxirigacha tomosha qiling va biz sizga BYD Seal 6 avtomobilini qanday qulay shartlarda olish mumkinligini aytib beramiz. BYD Seal 6 yangi avlod elektromobili. Kuch, qulaylik va texnologiyalar uyg'unligi bilan har bir safar sizga zavq bag'ishlaydi. Aerodinamik dizayn, keng salon va aqlli multimedia tizimi. Yangi avlod elektrodvigateli tezkor harakat va uzoq masofaga bemalol yurish imkonini beradi. Xavfsizlik va qulaylik har bir jihatda o'ylab yaratilgan. Eng yoqimli qismi esa, siz ijara lizing orqali BYD Seal 6 ni quyidagi shartlarda rasmiylashtirishingiz mumkin. Boshlang'ich to'lov 30% dan 36 oygacha bo'lib to'lash imkoniyati, to'liq hujjatlashtirish va shaffof shartlar. Orzuyingizni keyinga qoldirmang. Bugunoq BYD Seal 6 ni bron qiling va kelajak texnologiyalarini hoziroq his qiling.